Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Daimen la ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah'ım ge hamdler bilsin. Ve sevimli peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ge salavatlar bilsin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hürmetli Müslümanlar, Allah Teala sizlerden razı bilsin. Telbiye eytçiliklerge nasip etsin. Allah Teala sizlerde beytige çakırsın. Amin ya Rabbil alemin. Bugungi meni mavzuyim Arofat to'g'risida. Arofat lug'aviy ma'noda ma'nosi nima? Va Arofat tog'i qayerda? Va Arofat bir yilda nechchi marta keladi? Agar shu mavzuni oxirgacha ko'rsalaring, biiznillah bilmagan narsalaringni bilib olasizlar va bilmagan musulmon birodarlarimga tarqatinglar. Inshaalloh ajr bor. Unda boshladik bismillah ala barakatillah. Arofat tog'i Makka shahrida. Masjidil Haramdan Makka Alloh taoloning baytidan Arofat tog'iga 22 km. Toifdi yo'lida, lekin mana shu ko'rib turganlaring bu Jabal Arafat, Arafat tog'i yo'q Jabal Rahman deydi. Mana shu Arofat tog'i. Aniydi subhanalloh Arofatning ma'nosi nima? İslom dinida 5ta arkon bor. Shulardan eng buyuk bu ibodat bu haj ibodati. Hojilarning eng arkonlaridan bu biri haj kuni hamma Arofatda bo'lish kerak. Va shu kuni hamma million hojilar Arofat kuni duo qiladigan kun va haj va hajjul yawmul arafa, ya'ni haj kuni Arofat kuni, Arofat kuni haj kuni. Subhanalloh. Ana endi musulmon birodarlar, mana shu Arofat tog'i juda ham kichkina, lekin chegaralari bor. Chodirlarda ham odamlar o'tirib duo qilishadi, ibodat qilishadi, lekin bu ko'rib turganlaring bu Jabal Rahman Arofat tog'i kichkina. Bu yerga 2 milyon ya 6 milyon ya 3 milyon hacimga sig'maydi. O'shaning chegaralari bor. Agar qaysi hoji Arofat kuni Arofatning chegarasida bo'lmasa, yo Arofat kuni yetib kela olmasa, u hojini haji buziladi. Agar hoji bironta vojiblarni esdan chiqargan bo'lsa, bitta qo'y so'yib ahli Makkaga tarqatadi. Bundan qutulish oson. Lekin Arofat kuni Arofatda bo'lmasa, Masjidil Haramda o'tirsa, yo Toifga ketvorsa, yo Minoda, yo Muzdalifada o'tirsa, yo Jiddaga borib, telefon tomosha qilgani borsa, u hojini haji buziladi. 10 ta qo'y so'ysin, 20 ta qo'y so'ysin, u hoji bo'lmaydi. Haji qabul bo'lmaydi. Yana yilga yana kelib haj qilishlikka to'g'ri keladi. O'shaning uchun hamma hojilarni harakat qiladiki Arofatda bo'lsin, haj buzilmasin deb Arofatda ibodatni qildirishadi. Bu eslaringdan chiqmasin. Arofatning ma'nosi bu kunda buyuk kun, duolar ijobat bo'layotgan kun va qanaqa duo qilsangiz Alloh taolo ijobat qiladi. Alloh taolodan nima so'rasangiz Alloh beradi. Kim qanaqa zabonda Alloh taolodan so'rasa beradi. Xos Arofat kuni duo yo'q. Allohdan oxiratni so'rang, iymon so'rang, bu dunyoni so'rang, ota-onangizni Baytullohga kirishini so'rang, farzand so'rang, dunyo so'rang, ilm so'rang. Nima so'rasangiz Alloh taolo beradi va shu kuni duolar ijobat bo'ladi. Va bu kun do'zaxdan qutulaydigan kun. Do'zaxdan ko'proq panoh so'raylik va qabr azobidan. Va musulmonlar va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam hadis aytganlar, Imom Muslim rivoyat qilganlar, agar qaysi musulmon birodarimiz hojilar emas, hajga kelmaganlarga bu. Agar Arofat kuni
röze tutsa, Allah Teala 2 yıllık günahını keçiradi. Agar siz bu yıl röze tutgan bo'lsangiz Arafat kuni, o'tgan yilgi günahınızı keçiradi ve kelaydigan yilda günahını Allah Teala keçiradi. Ana shunday. Lekin hojilar Arafat kuni röze tutishmaydi. Bu hajga kelmagan musulmon birodarlarim o'zlarini vatanida yo dunyoning qayerida bo'lishdan qat'iy nazar Arafat kuni roza tutsa, inshaalloh 2 yil gunohini Alloh taolo kechiradi. Hurmatli musulmonlar, men sizlarga qisqacha aytib berdim. Videomda oxirgacha ko'rib boringlar, yana bilmagan ma'lumotlarni bilib olasizlar biiznillah. Meni haqqimga duo qilinglar. Alloh taolo sizlardan rozi bo'lsin. Ota-onalaringa va sizlarga Baytullohga kelishingiz nasib etsin va Arafat tog'ida duo qilishingiz nasib etsin va talbiya aytishingiz nasib etsin. Labbayk Allohumma labbayk, labbayk la sharika lak labbayk, innal hamda wal ni'mata lak wal mulk la sharika lak. Inshaalloh yana yilga biiznillah 1442 hijriy yilga 2021 yilda inshaalloh O'rta Osiyoni hojilari va yer yuzidagi millionlab hojilar Arafat tog'iga jamlanib duo qilishlari nasib etsin. Men sizlar bilan xayrlashmayman. Videomda oxirgacha ko'ringlar. Assalomu alaykum va rahmatulloh. الحاج ده صلاة عليه صلاة العيد ايه؟ أما الحاجة كانت ما؟ شيطان كما قلت صباح حسن جمرة العقبة عندك أربعة الأشياء بتخمة يوم العيد أربعة الأشياء من دون الحاج أول حاجة الرجل ثانيا النحر تذبح ثالثا الحلق رابعا الطواف والسعي هذا اربعه الحوايج اللي يخص الحاج يعملها فاذا انا هجمت هجمت نطبحت حلقت هذا كيسمى التحلل الاصغر يعني حقلك تقلح الحوايج هذا البزار هذا الحوايج لباس تاع الحج تقلح وتلبس اللباس تاعك ويحق لك الصابون ويحق لك الكارفون ويحق لك شامبو كل شيء يسمى التحلل الاصغر الا النساء الا النساء فاذا تفت لقيت هذه الغدعه يعني هرجمت وحلقت وذبحت يا وتفت انتهى الحج تاعك حجك قد انتهى من قالك الان الا يعني قالك غير المبيت سميته المبيت بات في مينا نهار 11/11 والثاني عشر وترجع سافر ترجع الى بلدك او ترجع الى مكة او اذا بغيت يعني 13 هذا احسن يعني 11/12 اذا الحج فيه عندك يوم ثاني 9/10 11/12 komplett 6 Tage, 6 anstrengende Tage. Kommt ihr? Haben wir verstanden? Ja, understand? Ja, understand? Nein. Halt, ich verstehe, ich habe mich nicht gekonnt. Aber wenn keiner يريد هؤلاء, يقول هؤلاء يريدون رحمتك. فيقول الله لهم, أشهدكم أني قد غفرت لهم. الشيطان, إبليس, Das ist der schlimmste Tag für ihn, aller schlimmste Tag für ihn. Bis welchen Tag? Für ihn war er da. Warum? Weil er sagt, Shaitan sagt, ich, ganzes Jahr, ich würde den, ich versuche den immer aus dem Weg zu kriegen. Und was willst du lernen? Bei Usayyu und bei Fayyat, ihr war er da. Dann kann der Shaitan, ihr vertraut mir das nicht. Und ja, weil ich
السنة كل عام كان مسمس لهم كان زين لهم كان فيأتي يوم عرفة ويخبر لهم فيكون عبادة رحمة الله الواسعة. والذي اسمع استاذنك والذي يأتي يوم للحج هذا بكيش يهتم للحج ويظن فيظن اني ربما يغفر لهش لا حج له فانتم منتج فيني قد هي هين تلك انكمت und denkt, dass Allah seine Sünde nicht vergibt, der hat keinen Hajj. Hat keinen Hajj. Du bist an dem Tag ein Hajj, du bist ein Gast, du bist eingeladen von Allah. Und Allah hat dich eingeladen, damit er keine Sünde vergibt. Wenn du hier hinkommst und du glaubst, deine Sünde wird nicht geben, du hast keinen Hajj. Du weißt gar nicht, wie Allah barmherzig ist. Deswegen, wenn man hier hinkommt, زدنا شفوه الحمد لله لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك زدنا أزور فرح واحد طيب لو أن إنسان الحجة أعطى له فلوس أعطى له الصحة أعطى له المال يقول له اسميت محمد محمد خلوه بلتك اسميت أيوه فاليوم ينادى ربه اني مسني الضر وانت ارحم الراحمين. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Musulmon birodarlarim, bo'lajak hojilar, mashalloh, bu hamma biladiki bu Jabal Rohmanda, Rahmon tog'i, mashalloh. Subhanalloh, haj paytida bu yerda million, 1 million emas, 2 million emas, 6 million hojilar jamlaydigan kun. Va haj kuni, haj kuni hamma hojilar Arafatda bo'lishi kerak. Subhanalloh. Hajjul yawmul Arafa degan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Subhanalloh. Haj paytida subhanalloh. Mana bu yerda kasalxonalar bor, ya'ni Mustashfa Rahmon, ya'ni bemorxona Rahmoni, ya'ni Rahmon kasalxonasi. Agar qaysi hoji Arofat kuni kasal bo'ladimi yo o'sha kuni operatsiya qilish kerakmi yo o'laydigan payti bo'lsa-mi, ana shu bolnitsalarga olib keladi. Haji buzilmasin deb ana shu shifoxonalarga olib keladi. Kimda operatsiya qilish kerakgan bo'lsa yoki kim o'laydigan bo'lsa, ana shu o'sha insonda haji buzilmasin deb nimalarga ana shu nimalarga olib keladi? Kasalxonalarga. Subhanalloh. 6 million hojilar bo'lsa, undan yana subhanalloh necha yuz ming avtobuslar bo'ladi va politsiyskilar qo'riqlaydi hojilarni, bironta urush bo'lmasin. Subhanalloh. Hattoki mana bu yerda ala necha xil tillarda yozilgan. Asosan haj paytida bu yerda odamlar ko'p bo'ladi va haj Arofatdan oldin hojilarni olib kelib tanishtiradi. Juda ham Arofat katta va alhamdulillah musulmon birodarlarim, bir xillar kepi savdoga beriladi. Mehrni savdoga bermaylar. Arofat kuni, Arofat kuni ibodat qilish kerak. Ibodat, ko'proq zikr, istig'for aytish kerak. Mana shu hojilarni chalg'itadigan narsa mana shu yerdagi savdogarlar. Subhanalloh. Hattoki mana bu yerga hadis yozib qo'ygan. Beqa ham hadislardan yozgan, ham necha xilda yozib qo'yganki, nima yozgan? Masaga o'qib tarjima qilib beraman. Axi muslim, musulmon birodar. Nabiyuka Habib Muhammad sallallohu alayhi va sallam. Ey musulmon birodar, yo muslima singlim, sani payg'ambaring, ya'ni bizni payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam mana shu joyga ma ja ila hadhihi al-makan illa yawm al-arafa. Bu joyga faqat payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam faqat Arofat kuni kelganlar ekan. Boshqa kunlari kelmagan. Lekin mana umrachilar keladi, kirib nima baraka olishadi, namoz o'qishadi, mana shunaqa ishni qilmaylar.
Fakat yavmul arafa günü Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kegenlere kaldı. Ve cebel kâle arafa kulluh ve le amirna. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu yerlerde gelip nima qilmaylardi degan, ushlamagan, tabarruk olmagan, ya'ni botil aqidalarda kelmaylardi degan mana shu yerda va tog'di tepasida namoz o'qimaylardi degan mana shu yerda hammasini subhanalloh yozib qo'ygan va oxirida hurmat qilib Alloh taolo sizlarni hajlaringni qabul qilsin deb yozib qo'ygan. Subhanalloh. Ana endi tepaga chiqamiz. Ana musulmon birodarlar, mana yerdagi bidatlarni qaranglar, odamlar kelib, mana shuni yig'lab, tabarruk olib, otlarni yozib ketadi. Bular hammasi xato, mana qaranglar. Mana shunaqa yozib qo'ygan. Mana. Baqa chiqib bo'ldi. Mana shu katta xatolar qaranglar, mumkin emas mana shular. Mana baraka olishini qaranglar. Bu yerda qancha gapirsa bular gapni quloq solmaydi bular. Bu yerdan baraka oladi odamlar, buni qaranglar. Kelib namoz o'qishyapti, baraka olishyapti, buni qaranglar, buni qaranglar. Auzubillah, bu shirklarni qaranglar. Mana shu yerdan kelib buna baraka olishyapti odamlar, buni qaranglar. Ana. Mana shu eng katta xato. Mama. Mana. Kim kimlar otlarini yozib ketadi? Ha bu Kaba emas-ku, buni qaranglar. Xuddi Kabaga qarab odamlar duo qilganda bu yerga kelib duo qilishini qaranglar. Mana bular mana otlarini yozibdi. Mana xatolar, mana shular bid'at, mana. Yoz, ko'proq yozinglar. Otimni ham yozgin. Mana. Haji haram. Haram bid'at. Mana shunaqa mana odamlar kelib Subhanalloh. Ana shunaqa musulmon birodarlar, Navoda kessalaring, mana shunaqa amallarni qilmanglar. Buni qaranglar, o'pishlarni qaranglar, mana. Auzubillah. Hattoki tepalarga yozib qo'ylar. Baraka olmanglar, o'pmanglar. Unaqa ishni qilmanglar, bu bid'at. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam shu ishni qilmagan deydi, lekin odamlar subhanalloh, bu ham oxir zamonda alomatlari. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mendan ko'p hoji boshliqlari xafa bo'lishi mumkin. Hamma nima deydi buni? 50 boshlig'i deydimi? Har 50 ta odamga bitta mutarjim qo'yadi, tarjimonchi qo'yadi. Har bitta umrachiga, yo hojilarga haj amallarini, umra amallarini o'rgatadi. Bir xil shulardan bir xillari fatvo berishadiki, boring, chiqing, namoz o'qisangiz ham bo'ladi. Bir xillari yo'q, mumkin emas deydi. O'shaning uchun hurmatli o'sha 50 boshliq. Menga farqi yo'q, O'zbekistondanmi, Tojikistondanmi, Qirg'izistondanmi, Qozog'istondanmi, bir xil 50 boshlar ishi yo'q. Hattoki men o'zim ko'zim bilan ko'rdim, lekin o'sha onaxonni men videoga olmadim. Hurmat qildim. Bizdan ko'p kelgan onaxonlar ham o'zlari kelib shirk amallarini qitadi, lekin o'zlari bilmay qolishadi. O'shaning uchun 50 boshli hoji boshlari majlisda har kun shuni aytinglar. Yo bir xillar ota-onasini hajga jo'natadi, subhanalloh shirk amallarini qilib ketadi. Otlarini yozib ketadi, borib o'padi, chunki men ko'zim bilan ko'rdim. Ular bizni gapimizni qabul qilmaydi. Ular birinchi marta kelishi. O'shaning uchun hoji boshlar, ular 50 ta odamlar ular ulgura olmaydi. 50 ta odamni bemana beg'da olib yurish, har bittaga aytish bu juda ham qiyin. O'shanga kim ota-onasini umraga, hajga jo'natsa, yaxshilab o'rgatinglar. Aytinglar, onajon borsangiz bu ishni qilmang. Bu harom, bu bid'at, shirk amallarni qilmang deb ana shu
onaxonlarimizga tushuntiraylik. Men onaxonlarimizni hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Men bu yerda men olimman demayman. Hammadan olim bu Alloh. Har bitta inson xato qiladi, lekin shu xato qilishni oldini olishimiz uchun ana shu hoji boshliqlar aytib qo'yish kerak. Hattoki Arofat kuni, Haj kuni odamlar to'planishadi, bir xillar keladi mana shu yerga shirk amallarini qilib ketishadi. Aslo qo'ymanglar mana shu yo'lga. Vallohi azim. Men bir onaxonni ko'rdim, qattiqroq o'zbek tilida gapirdim. O'shalar tushundi, o'sha yigit onasini olib ketdi. Lekin aytmadim. O'shaning uchun ehtiyot bo'linglar. Bir xillarning qizini baxti ochilmasa, ota moba moba havoshetda uchrashgan deb, shetda duo qilishadi, shir gaplarda aytib, shetda baxtlari ochilib ketsin deb, shularni eshitganman, ko'rganman. O'shaning uchun mana shunaqa shirklarni shirki gaplarda olishni oldinni olish uchun ana shunday ularga dars berish kerak. Vallohi azim. Hurmat bilan Baxtiyor Xos Rahmon tog'idan xos kelajak hoji birodarlarimga assalomu alaykum va rahmatulloh. Alhamdulillah la ilaha illalloh Muhammadun rasululloh. Alhamdulillah mana Makka shahri eng tepadan musulmon birodarlarim mana ko'rib qo'yinglar. Men bu gaplarni aytmoqchimanki, Alloh shunchalik qodir, shunchalik rahmon. Mana shu turgan joyim Alloh taoloning amri bilan turibdi. La ilaha illalloh mana Makka. La ilaha illalloh. Subhanaka ya Rabbi. Alhamdulillah musulmon birodarlarim. Musulmon birodarlarim, alhamdulillah Rabbimizga hamd sanolar bo'lsin. Alhamdulillah la ilaha illalloh. Alhamdulillah la ilaha illalloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xos sizlarga Makka shahridan.